o'zini birovga g'azab qilib, unga jazo berish qudrati borligini bilsa-yu, tepasida turgan Allohni esdan chiqarib qo'ymasin. Sahobalardan birlari aytadilar, meni bir qulim beodoblik qilganida juda jonimdan o'tib ketib, g'azabimni yuta olmasdan haligini tutib olib kaltaklayotgandim deydi. Hoy falonchi, hoy falonchi, hoy falonchi degan gap ovoz orqamdan kelib qoldi. Shart o'girib qarasam, Rasululloh akram alayhisolatu vassalom turibdilar. Bilib qo'y. Seni bunga qilayotgan g'azabing va zarbingdan Allohni senga qiladigan g'azabi va zarbi kuchli bilib qo'y dedilar deydi. Shu yerda to'xtadim deydi, hali qulni ozod qilib yubordim deydi. Demak, g'azab kelganda, birovni shu g'azab tufayli jazolash intiqomi kelganda, uni urishmidi, so'kishmidi, ozor berishmidi, yana boshqa bir zarar yetkazish qudratini o'ziga sezganda, banda o'zini ustida Xudo turganini o'ylasin ekan. Allohning g'azabi kelmasligi uchun ana shu narsadan qaytsin.